Shu bitta video bilan o'rtog'ingizni sizga qilgan yaxshiligini unutmaganingizni isbotlashingiz mumkin-da. Mana shu videoni yuborib qo'yib. Mana shu har doim endi erkak kishimiz, har xil kun bo'ladi boshda, muammolarga kirib qoladigan paytlarim bo'ladi. Qarzlarga kiradigan paytim bo'ladi-da. Mana shu ikkita o'rtog'im bor-da, har doim ishonaman-da mana shularga. Ko'nglim xotirjam-da. O'zida bo'lmasa hamchi yordamlashib yuboradi-da, muammoimni hal qilishga harakat qiladi. Anu o'zini tanishlariga qilib, unga bunga qilib yordam qiladi-da, yo menda yo'q edi, uzr deb qo'ya qolmaydi-da. Agar sizda ham mana shunaqa o'rtoqlaringiz bo'ladigan bo'lsa, ularni iloji boricha qadrlang. Parod qilib qo'ymang o'sha bolalarga, iltimos. И mana shu videoni yuborib qo'ying, чтобы o'rtog'ingiz sizga qilgan yaxshiligini siz unutmaganingizni u tushunib yetsin.